Sherzod Qudrat Xo'jayevning bu gaplarini gapirishga yetarlicha asoslar bor. Ayrim uy bekalari, hatto erkaklar ham video murojaat qilib, ularga taqdim etilgan tekin mahsulotlar kamligidan shikoyat qilishgan. Lekin bu degani barchani ushbu xayriyadan bebahra qoldirish kerak degani emas, Sherzod aka. Siz har bir narsadan ta'sirlanasiz, o'zingizni bosa olmaysiz, bilaman, lekin hozir karantin. Aholining ayrim qatlamlarida och qolib ketaman degan vahima ko'tarilgan. Buni ortidan siz tekin deb aytayotgan xayriyalarni bekor qilish noto'g'ri. Kapitalistik davlatlarda volontyorlar yordamida yig'ilgan pullarni nochorlar va qariyalar uchun oziq-ovqat olib tekinga berish odatlari bor. Sherzod Qudrat Xo'jayev oxirgi paytlarda juda ko'pchilikka sakrayapti. Yaqinda san'atkorlarga sakragan edi. Bugun esa xalqning kam ta'minlangan qatlamiga. Karantin vaqtida aholida vahima uyg'otganlarga ma'muriy va jinoiy javobgarlik bor. Aholini jahlini chiqarganlargacha. Toshkentda avtobus haydovchisi karantindan chiqqan fuqarolarni yo'lda tashlab ketdi. Toshkent viloyatida karantin muddatini o'tab uyiga javob berilgan fuqarolarni manzilga yetkazish uchun avtobuslar yuborilgan. Ammo avtobuslardan biri bir qancha fuqaroni manziliga yetkazmagan va natijada ular yo'lda qolib ketgan. Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati mazkur holat bo'yicha rasmiy ma'lumot berdi. Unga ko'ra, kecha 10-aprel kuni Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumanida joylashgan karantin o'tash maxsus hududida bo'lgan fuqarolarga uylariga qaytish uchun ruxsat berilgan. Ularni manzillariga yetkazish uchun esa Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati tomonidan 11 ta man rusumli turistik avtobuslar ajratilgan bo'lib, shundan 6 tasi viloyatlarga ketuvchi fuqarolarni belgilangan manzillariga yetkazish uchun biriktirilgan. 5 ta avtobus esa Toshkent shahrida yashovchi fuqarolarni manzillariga yetkazib qo'yishi belgilangan. Barcha avtobuslar fuqarolarni belgilangan manzillariga eson-omon yetkazgan. Faqat poytaxtning Janubiy vokzal, 16-chi shahar shifoxonasi, Chilonzor metrosi, Farhod bozori, Olmazor, Sebzor yo'nalishlari bo'yicha ketayotgan avtobus so'nggi yo'lovchilarni o'zaro tushunmovchilik sabab manzillariga yetkazmagan. Ushbu holat ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'lib, yuzaga kelgan mazkur vaziyat jamiyat mutasaddilari tomonidan o'rganildi. Davlat raqami 01966LG bo'lgan man rusumli turistik avtobus haydovchisi MX tushuntirishicha, haqiqatdan ham 3 nafar fuqaroni o'z manziliga, algoritm mavzesiga yetkazmasdan Farhod bozori atrofida tushirib qoldirgan. Natijada ushbu fuqarolar yo'lda qolib ketishgan. Haydovchining ushbu xatosi sabab unga nisbatan ma'muriy javobgarlik jazosi qo'llanildi. Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati yuzaga kelgan noqulaylik uchun uzr so'raydi, deyiladi xabarda. O'zbekiston xalq shoiri Anvar Obidjon vafot etdi. Bugun 11-aprel kuni O'zbekiston xalq shoiri Anvar Obidjon 73 yoshida hayotdan ko'z yumdi. Anvar Obidjon 1947 yil 8 yanvarda Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Bolog'on qishlog'ida dunyoga kelgan. 1973-79 yillarda hozirgi Milliy universitetning jurnalistika fakultetida sirtdan o'qigan. Anvar Obidjon 1981-86 yillarda Kamolot nashriyotida muharrir, bosh muharrir o'rinbosari, 1986-87 yillarda Yulduzcha nashriyotida bosh muharrir, 1988 yilda Yosh kuch jurnalida adabiy xodim, 1988-89 yillarda bo'lim mudiri, 1989-98 yillarda Cho'lpon nashriyotida bosh muharrir, direktor bo'lib ishladi. Shoir, ona yer, Olovjon va uning do'stlari, Bezgak shamol, Akang qarag'ay gulmat, Oltin yurakli avtobola, Alamazon va gulmat hangomasi, Meshpolvonning janglari, Oltari hangomalari, odobli bo'lish osonmi? Meshpolvon singari 25 ta to'plamni chop ettirdi. Anvar Obidjon 1997 yil Shuhrat medali bilan taqdirlangan. 1998 yil O'zbekiston xalq shoiri unvoniga sazovor bo'lgan. Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan boshinga tashvish kim do'stligini bilasan deb bekorga aytilmas ekan mavzuidagi video murojaatga rasmiy munosabat bildirdi. Qahramonning kimligi aniqlandi. Ijtimoiy tarmoqlarda ijodiy muhokamalarga sabab bo'lgan mazkur video murojaatga bildirilgan munosabatda jumladan shunday deyiladi. Davlatimiz tomonidan dunyo bo'ylab jiddiy tashvish uyg'otayotgan COVID infeksiyasining tarqalishining oldini olish va uni tezkorlik bilan jilovlash yuzasidan mamlakatimizda keng qamrovli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda.
Bu jarayonda xalqimizga xos mehr-muruvvatlilikni keng namoyon etayotgan korxona va tashkilotlar, tadbirkorlar, saxovatpesha insonlar ham faol qatnashib, o'z imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda joylardagi homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markaziga turli oziq-ovqat mahsulotlari, dori-darmon va boshqa vositalarni topshirganlar. Bu yerda jamlanayotgan mahsulotlar sanitariya gigiyena talablariga mos qadoqlanib, ijtimoiy yordamga muhtoj ehtiyojmand oilalarga yetkazib berilmoqda. Mahallalar tavsiyasi va markazga qilinayotgan murojaatlar asosida bepul yordamdan bahramand bo'layotgan yurtdoshlarimiz el boshiga ish tushgan shu kunlarda ko'p millatli xalqimiz osoyishtaligi va salomatligini saqlash hamda ehtiyojmand oilalarni ijtimoiy himoya qilish maqsadida amalga oshirilayotgan ulug'vor ishlardan faxr hissini tuyib, davlatimizga minnatdorchilik bildirayotganligini, homiylar va saxovatpesha insonlarni chin ko'ngildan duo qilayotganini barchamiz ko'rib bilib turibmiz. Afsuski, bu kabi ezgu amallarimizga hasad qilibmi yoki boshqa maqsadlardami bunday ulug' fazilatlarimizni noto'g'ri talqin etishga harakat qilayotganlar ham uchrab turibdi. Ana shunday shaxslardan biri joriy yil aprel oyi boshlarida Telegram messenjerining Telegram yulduzlari uyda qoling kanali orqali o'zining munosabatini bildirmoqchi bo'lib, bo'xton gaplardan iborat videorolikni joylashtirgan hamda aholi orasida norozilik kayfiyatini keltirib chiqarishga sababchi bo'lgan. O'zbekistondagi vaziyatni bilmagan holda qoralab, dunyo hamjamiyati orasida obro'yini tushirishga uringan. Ichki ishlar idoralari xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida shunday sinovli kunlarda vatanimizga tosh otmoqchi bo'lgan bu shaxs aniqlandi. U Surxondaryo viloyati Denov tumanida tug'ilib o'sgan va o'tgan yilning 24-iyunida vaqtincha ishlash uchun Turkiya davlatiga jo'nab ketgan Amriddin Jo'rayev ekani ma'lum bo'ldi. Boshinga tashvish tushsa kim do'stligini bilasan deb bekorga aytilmas ekan deya nomlangan video murojaat bilan o'zini vatanparvar va dono qilib ko'rsatishga uringan bu yigitga ijtimoiy tarmoq orqali xalqimiz ham munosib munosabat bildirdi. Biz ularni misol sifatida keltirib, ota-onasi va qavmi qarindoshlarining yuzini yerga qaratmoqchi emasmiz. Faqat hozirgidek og'ir kunlarda o'z eliga ish bo'la olmagan bu o'g'lon kelajakda vatanga qanday naf keltirishi mumkin? Biz ularga shu qadar chuqur o'ylab ko'rishni tavsiya etmoqchimiz, xolos. Niqob taqmagan edim. AQShdagi o'zbek oilasi COVID-ga chalingani haqida so'zlab berdi. Nyu-Yorkda yashovchi o'zbeklar tomonidan Kichik O'zbekiston deb nom berilgan Brooklyn tumanida yashovchi Ergashevlar oilasining COVID-ga chalingani aniqlandi. Bu haqda Amerika ovozi xabar berdi. Ta'kidlanishicha, toshkentlik Ulug'bek Ergashev asli navoiylik bo'lgan Mehriniso Ergashova bilan AQShda 6 yildan buyon yashab kelmoqda. Ularning 4 nafar farzandi bor. Ma'lum qilinishicha, oiladagi hamma COVID-ga yo'liqqan, hattoki 6 oylik chaqaloqlari ham. Mehriniso COVID-ning yuqtirish sabablaridan biri qilib, odamlar ko'p joylarda tibbiy niqoblar taqmaganligini keltirib o'tdi. Uning aytishicha, faqat kasal odamlar niqob taqib yurishi kerak deb o'ylagani uni ushbu himoya vositasini taqmaganligiga sabab bo'ldi. Oila bekasining ma'lum qilishicha, kasallik avval tomoqdagi qichishish bilan boshlangan. 2 kun o'tib butun tanada og'riq paydo bo'lgan. Avval tomoq qichishi kuzatildi, so'ng burun oqishi boshlandi. Men oddiy tumo bo'lsa kerak deb o'ylagandim. 2 kun o'tib butun tanamda og'riq paydo bo'ldi. Og'riqlar o'tgandan so'ng yo'tal boshlandi. Ushbu vaqtga kelib hid bilish qobiliyatim yo'qoldi, deydi COVID yuqtirgan ona. Mehrinisoning aytishicha, u shifokorga borganida unga COVID-ga chalinganini aytishgan, biroq o'zbekistonlik ayol bunga ishonmagan. So'ngra test topshirgan. Testda unda COVID-19 kasalligi aniqlangan. Men shifokorlarga oilam ham test topshirishini aytdim, lekin ular allaqachon kech bo'lganini, oila a'zolarimga ushbu virus yuqishga ulgurganini aytishdi, deydi oila bekasi ko'zda yosh bilan. Ta'kidlanishicha, ular uy sharoitida shifokorlar bilan video muloqot orqali gaplashib, o'zlari davolanishmoqda. Hozirda er-xotin hid sezmayotgan bo'lsa-da, farzandlari sog'ayib bormoqda. Mehriniso Ergashova buni sinov deb hisoblab, Allohdan ko'mak so'ramoqda. Jinoyat sodir qilib 17 yildan buyon qidiruvda bo'lgan ayol qo'lga olindi. Bu haqda Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, 2003-yilning oktyabr oyida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganligi uchun Tergov boshqarmasi tomonidan qidiruv e'lon qilingan, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan.
Ayol Termiz shahri Qays Shodmonov ko'chasi 45A uyda yashovchi Karomat B 2020-yilning 9-aprel kuni Jarqo'rg'on tumani hududida yashirinib yurganligini aniqlanib qo'lga olindi. Jinoyat sodir etgan ayol qilgan jinoyati uchun qonun oldida javobgarligini ta'minlash maqsadida Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasiga topshirilgan.